Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga hayz ko'rish, ya'ni menstruatsiya, u nima, kelishi va kelmasligi, buzilishi va kechikishi to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, hayzda endometriyaning funksional qatlamini ko'chib tushishi kuzatiladi. Bu qon ketish bilan birga kechadi. Menstrual qon ivimaydi va qon tomirlarida aylanadigan qonga qaraganda ancha to'qroq rangga ega bo'ladi. Bu menstrual qonda fermentlar majmui borligi bilan tushuntiriladi. Birinchi marta hayz kelishi menarxi deb aytiladi. Va u ayollarda o'rtacha 12-14 yosh oralig'ida sodir bo'ladi. Birinchi hayz kelgandan so'ng navbatdagisi 2 yoki 3 oy o'tib ham sodir bo'lishi mumkin. Vaqt o'tishi bilan hayz sikli o'rnatiladi va u 28 kun davom etadi. Lekin siklning 21 kundan 35 kungacha davom etishi ham normal sanaladi. Faqat 13% ayollardagina hayz sikli aniq 28 kun bo'ladi. Menstruatsiya taxminan 2-8 kun davom etishi mumkin. Barcha ajralmalar qindan keladi. Menstrual qonda hayz paytida qindan oqadigan suyuq ajralma tushuniladi. Bir hayz sikli davomida ajraladigan hayz suyuqligining o'rtacha hajmi taxminan 100 ml'dan 250 ml'gacha bo'lishi mumkin. Bu diapazon normal hisoblanadi. Bundan ko'p yoki aksincha kam bo'lsa, bu biror bir kasallikning belgisi bo'lishi mumkin. Menstrual suyuqlik qizg'ish jigarrangga ega bo'lib, venoz qondan biroz to'qroq bo'ladi. Menopauza, ya'ni hayzning to'xtashi. Menopauza boshlanish yoshi odatda 40 yoshdan 57 yosh oralig'ida paydo bo'lib, dastavval hayz bir necha oy davomida yo'qoladi, keyin yana paydo bo'lishi mumkin. Shu bilan birga hayzni 70 yoshgacha saqlab qolgan ayollar ham mavjud. Hayz vaqtida har bir ayol shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishi kerak. Shaxsiy gigiyenada amal qilish uchun o'smir qizlar va ayollar ikki kiyimga biriktiriladigan prokladkalar yoki qinga kiritiladigan tamponlardan foydalanishadi. Ikkala holatda prokladka yoki tampon matosi menstrual ajralmani o'ziga shimib oladi. Hayz vaqtida shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish ayniqsa zarurdir. Kuniga 2-3 marta yuvinish, kundalik dush qabul qilish shular jumlasidandir. Chunki qonli hayz ajralmalari bakteriyalar ko'payishi uchun qulay muhit hisoblanadi. Shu jumladan patogen bakteriyalar uchun ham. Bundan tashqari jismoniy kuch ishlatish ham mumkin emas. Ruhiy sokinlik tavsiya etiladi. Hayz vaqtida nimalar mumkin emas? Tibbiyotdan to'liq suvga tushish va vannalar qabul qilish tavsiya etilmaydi. Yuvinish uchun faqat dushdan foydalanish mumkin. Spirtli ichimliklar va achchiq oziq-ovqatlar ham qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Chunki ular qorin bo'shlig'i a'zolariga keladigan qon oqimini kuchayishiga sabab bo'lib, bachadondan qon ketishini kuchaytiradi. Ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, ya'ni hayz davrida jinsiy aloqa qilish mumkinmi? Hayz ko'rish vaqtida ayollar jismoniy noqulayliklarga duch kelishadi. Bu vaqtda ayollar emotsional tarang va ta'sirchan bo'lib qoladilar. Ushbu davrda bachadon turli xil infeksiyalarga qarshi juda ham zaif bo'ladi. Ayrim mutaxassislar hayz paytida jinsiy faoliyatni to'xtatishni maslahat beradilar. Hozircha shular. Menstrual buzilishlar haqida keyingi videolarimizda bilib olishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.